Qizlar, qaranglar, mana bu Lady Sexydan mana shunaqa наборчик qilib qo'ydik biza. Xohlasanglar alohida, xohlasanglar набор qilib olsanglar bo'ladi. Bu feromonimizni hammaga yoqadigan, judayam ko'pchiligimizga yoqadigan feromon, bilasizlar. Lady Sexyni atiri, qizlar, и mana bunaqangi nimasidan, body losyonidan вообще hidi zo'r, qizlar. И mana bunaqa массажный масло sidan, bu kichkina, 75 milligramm, lekin judayam zo'r, ozgina olsanglar полный yetadi, qizlar, massaj qilish uchun. И mana bunaqangi anaqasidan, intim zona uchun alohida bundoq suriladigan feromon bo'ladi-yu, o'shanisidan hozir mana ochib ko'rsataman buni. Shunaqa bitta ochsanglar, shunaqa hidi gupillab keladi, qizlar, mana feromoni. Ozgina olib sursanglar, mana ozgina olib sursanglar, shundoq hidi gupillab keladi.